Assalomu alaykum. Putin saroyi haqidagi shov-shuvli video materialni ko'rgandirsiz. Rossiya prezidentining qamoqdagi ashaddiy tanqidchisi Aleksey Navalniyning video surishtiruvi YouTube'da rekord qo'ydi. Uni millionlab odam tomosha qildi. Putin saroyi dunyodagi eng katta pora tarixi deb nomlangan surishtiruvda Qora dengiz bo'yidagi Gelinjikda 15 yildan buyon qurilayotgan qariyb 18 ming kvadrat metrlik hashamatli saroyiga kamida 1 milliard dollar sarflangani aytiladi. 1 milliard dollar. Qariyb 2 trillion dollarlik Rossiya iqtisodi uchun ehtimol bu unchalik katta pulmasdir. Ammo, masalan, O'zbekiston uchun bu 1 yillik paxta eksportining daromadiga teng. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 1 yillik o'zbek paxtasining puliga Putinnikidan qolishmaydigan saroy qurdirgan desa ishonarmidingiz? Ehtimol yo'q. Albatta, davlat byudjeti o'lchovsiz emas. Mablag'larni qattiq tejash belgilangan maqsad uchun va oqilona ishlatishni ta'minlash zarur. Bu hammaga ravshan va rad etib bo'lmaydigan haqiqat. Har holda Mirziyoyevning mana bu suratda aks etgan uyi oddiy o'zbek xonadonidan uncha ko'p farq qilmaydi. Qolaversa, u uyida tovuq boqishini ham aytgan. Tovuqxona bilan saroyni esa taqqoslab ham bo'lmaydi. Ammo Mirziyoyev yangi O'zbekistonning tamal toshini qo'yayotgan 2017-yilda Toshkentdan 65 chaqirim janubi-sharqdagi Ohangaron tog'larida minglab ishchilar haqiqiy toshlarni uyayotgani va ulkan bir inshootning tamalini qo'yayotgani haqida ozodlikka xabarlar kela boshladi. Bu xabarlardan aytilgan inshoot shunchalik noodatiy ediki, uning uchun daryoni to'sib tog'larni teshishga to'g'ri kelgan. Ammo hammasidan avval hudud tikanli sim bilan o'ralib, qurollilar tomonidan qo'riqlangani uchun uni uzoqdan kuzatishga to'g'ri keldi. Вот значок Красногорск. Красногорск закончен. Закончился. И вот отсюда ровно 7 км до шлагбаума. Так, знаете, Toshkentlik faol Aleksey Garshin litsenziyali ovchi do'sti bilan Ohangaron tog'lariga mana bu sayohatni 2019-yilning kech kuzida video tasvirga oldi. Krasnogorsk shaharchasidan chiqaverishdagi ko'prikdan 7 km yurar-yurmas havaskor ovchilar shlagbaum va uning yonida qurilgan qo'riqchilar vagonchasiga duch keldi. Можно? Почему? Qo'riqlanadigan hudud, temir yo'l. Что темир yo'l? Железнодорожный. Что? Shlagbaum yonidagi temir qoziqni ko'rib turganingizdek, O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati qo'riqlanadigan tabiiy hududga ruxsatsiz kirish taqiqlanadi degan yozuv osilgan. Toshkentlik sayohatchilarning ikki qo'riqchi bilan bu shlagbaum oldidagi tortishuv videosi yarim soatga boradi. Почему я не могу проехать? Правильно поймите, братан. Не обижайте. Мен немеге хайлап ўтади. Не. Я вас понимаю, но я их не понимаю. И что происходит, я не понимаю на стороне. Мы не знаем же, мы докуда. Это территория. Все. Я вам сейчас ага. лоб скажу. Да. Вот эта территория охраняется для чего? Ага. Там внутри горы. Ага. Там дача есть. Ну, 25 дача. Километров отсюда, 30 минимум до Шавасая. Мы слышали. Дача, дача нашего уважаемого президента. Да. До Шавасая. Да. До Шавасая, правильно? Ага. Везде там, ну, смотрите. Там стоят всякие да, охранники. Стоит, ага. понятно. Ага. Но не допускают. Вот, вот это зря, зря они не ставили. Вот всякие люди есть. Например, я же не знаю, там внутри вас там что, в мыслях что там есть. Tog'lar orasidagi maxfiy obyekt haqida gapirganlarga ko'ra, u yerning yaqiniga borish uchun maxsus ruxsatnoma kerak. Mobil telefon bilan kirishga esa umuman ruxsat yo'q. Rasm va video yo'qligi aynan shundan. Ammo biz ochiq manbalar Google Earth dasturi sunniy yo'ldosh suratlaridan yo'lga chiqamiz va Garshin sherigi bilan orqaga qaytarilgan shlagbaumning narigi tomoniga safarni virtual shaklda davom ettiramiz. Faqat yo'lni Aleksey Garshin boshlagan Krasnogorsk tomonidan emas, tog'lar orasiga berkingan saroyga eng yaqin aholi punkti Ohangaronning olis tut qishlog'idan boshlaymiz. Tutliklarning ozodlikka aytishchi qishloq tepasidan 2-3 km o'tib o'tmay yangi qurilgan asfalt yo'lga chiqiladi. Bu davlat ahamiyatiga ega A373 yo'l.
Uning tutqishlog'i tepasidan o'tadigan qismi 2017-2020 yillarda kamida 2 marta tep-tekis qilib asfaltlangan. Bu yo'l esa faqat bitta manzilga. Tutliklar aytgan chiroqlari o'chmaydigan, ertayu kech yuzlab odam yotib ishlaydigan maxfiy shaharchaga eltadi. Bu yo'lni qurish uchun mahalliy aholining aytishicha tut va atrof qishloqlardagi o'nlab uylar buzilgan. O'zbekistonda oshig'i olcha amaldorlar eski va yangi boyvachchalar yo'q emas. Shulardan birontasi vakolati va pulidan foydalanib o'ziga shohona yo'l va dacha qurishi mumkinmi? Albatta mumkin. Atrofida tirik jondan asar ham qoldirilmagan yap-yangi yo'ldan virtual sayohatni davom ettirsak, yana bir nechta blokpostga duch kelamiz. Kimsasiz yo'lda buncha blokpostning nima keragi bor deysizmi? Bu yerlar O'g'om Chotqol biosfera rezervati, ya'ni davlat muhofazasidagi qo'riqxona ekanini esdan chiqarmaylik. 43 ming gektarlik bu yerlarni bosh vazir Abdulla Aripov 2018 yil mayida o'zining qurilish bo'yicha o'rinbosari Ochilbay Ramatovning O'zbekiston temir yo'llariga topshirgan. Milliy qo'riqxonani qo'riqlashga temir yo'llarning nima aloqasi bor demoqchi bo'lsangiz, shoshilmang. Hozircha esa virtual yo'limizda davom etamiz va ko'rib turganingiz mana bu kulrang tomli binolarga yetib kelamiz. Katta-yu kichik binolar va futbol stadionidan iborat bu kompleksda ohangaronliklarga ko'ra Milliy gvardiya kazarmasi joylashgan. Tosh va yalang'och qoyalardan boshqa hech narsa yo'q bu hududda Milliy gvardiyaning yuzlab odamni sig'diradigan bunaqa katta kazarmasi nima qilyapti? Milliy gvardiyachilar harbiy obyektni qo'riqlayotgan bo'lishi mumkinmi? Albatta mumkin. Ammo xulosa chiqarishga shoshmaymiz va yo'lda davom etamiz. Sal o'tmay yana bitta KPP. Demak, bu yog'iga hatto Milliy gvardiyachilar ham qadam bosa olmaydi. Ko'raylikchi, Tikanli sim va Milliy gvardiyachilar qo'rshovidagi Adirda nimalar bor ekan? Tut qishlog'idagilar chiroqlari o'chmaydigan shaharcha degan joyga ham yetib keldik, chog'i. Osmondan qaraganda bu yerda bir nechta katta-yu kichik binolar, vertolyotlar uchun uchish-qo'nish maydonlari ko'rinadi. Quruvchilarga ko'ra, bu binolarning deyarli hammasi yer to'ladan tashqari 2 qavatli. Ularning eng kattasi markazdagi mana bu inshoot. Navalniy surishtiruvida qatnashgan Bellingcat jamoasi ozodlikka sunniy yo'ldosh suratlaridan mana bu o'lchovlarni taqdim etdi. 7200 kvadrat metr. Uning o'ng